Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz qarindoshlar, yaqinlar. Xush kelibsizlar hammaga. Shunchalik vaqt ajratib kelganingizga Alloh har bir qadamingizga ajr yog'dirsin inshaalloh. Dadajonim, bugun tavallud ayyomlari. Umringiz uzoq bo'lsin dadajon. Onam bilan hamisha bu dunyoyu bu dunyoda Allohni nazarida bo'lib ikki dunyo saodatiga erishing. Shuncha mana to'rt opa-singil qizlarni va erkak toyimizni voyaga yetkazib shuncha tarbiya qildinglar. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Hayotda nimagaki erishgan bo'lsak, shu sizlarni tarbiyalar bilan, sizlarni duolar bilan erishdik. Allohim sizlardagi ota-onani har doim aytaman, bizga ota-ona qilib tanlaganiga behisob shukrlar bo'lsin. Doim niyat qilib kelardik, endi sekin-sekin Alloh o'sha niyatimizga qarab amalda berdi. İnşallah Allah nasip qilsa şu mana şu opa singillarim bilan toychog'iz bilan birla ozmi ko'pmi yig'ib-yig'ib niyat qilgandik. Shuncha duoingizda so'ragansizlar. Allohim mana inshaalloh o'zini huzuriga sizlarni chaqirgani rost bo'lsin. Allohim shuni nasib qildi. Umriga sizlarga farzandlar bilan birgalikda, opa singillar bilan birgalikda, toychog'iz bilan birgalikda dilaydi. Inshaalloh Alloh muborak qilsin. Muborak bo'lsin. Va shu bilan birga bitta san'atkorimizni sizlarga surpriz qilib chaqirgandik. Sizlar juda ham yaxshi ko'radigan san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ulug'bek Rahmatullayev sizlarni tabriklash uchun tashrif buyurdi. Toylar muborak bo'lsin. Toy bo'lib ketdi darhaqiqat. Shalina farsiyani qo'lingizga olmasa. Muborak bo'lsin. Alloh chaqirganingiz rost bo'lsin. Hammamizga rost bo'lsin. So'zim boshim bismillah, xolis niyatim ham bor. Nasib aylasa Alloh, onam xoji. Otan hoji qilaman, farzand qarzim shalaman, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Arvon bilan sindi, yelkam uzra mindi, kalba aylantirdi, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Endi hozir bu sürpriz hech kimga kutilmagan desam ham bo'ladi. Lekin o'shanda hayajon sizda bo'lsa, zalda gaplashib o'tirganimizda shunaqa inshaalloh Alloh nasib qilsa umriga bilet olmoqchi edim. Shu dadamga ham telefon qilib so'raganman, qaysi oyga olsam bo'ladi agar nasib qilsa deganimda shu onam gapirib o'tirib Alloh nasib qilsa qizim, agar ishlaring yaxshi bo'lib ketsa shu ayamga ham qo'shib olgin degandilar. Buvajon, Alloh sizni ham o'zini huzuriga chaqirgani rost bo'lsin. Onam baribir sizsiz hech qayerga ketmaydilar. Shuncha ota-onalarimiz mana shuncha kunlarni ko'rdik, qiyinchiliklarni boshlaridan kechirishdi. Hamisha har doim sizni duolaringiz bilan shunaqa kunlarga yetishdi. Baxtimizga sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Hali mani to'yimni ko'rishingiz kerak, hali ko'p to'ylarni ko'rishingiz kerak. Inshaalloh bu umraga o'zimga ham bilet olganman. Birga boramiz. Lekin bu hammasi emas, bobojon. O'shanda albatta onajon nasib qiladi inshaalloh deganman. Nasib qiladi inshaalloh deganimda aytgandilar onam shuncha
Allah'ım sınavlarga behisob şükür şunca sınavlar berdi. Lekin mandan ham ko'ra şu opa singillarni ichida şu oilamizda hammadan ham ko'ra şu afam rasa qiynaldilar-da. Şu pulin yetsa kızım apamga ham olgin dedilar. Alloh nasib qilsa hech gapmas ekan. Qolajon siz ham Allah'ım umraga chaqirganingiz rost qilsin. Şu buvam bilan onajonimni o'rtalarida o'zi xolam borlar. Endi keyin bu biletlarni olgandan keyin o'ylanib qoldim. Buvajonim endi vaqtimizga sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Sog'liqlari bilasizlar, oyoqlari sal og'riydi. Men aytdim, buvajonim Ka'bani tavof qilishga qiynalib qolsalar-chi dedim-da. Şimdi şunca farzandlarını dünyaya getirgensiz, voyaga yetkizgensiz. Bana şunca tog'alarim bor baxtizga. Sog' bo'lishni hammamizni baxtimizga. 7 ta tog'am qolganlar, 10 ta tog'am bor edilar. O'tganlarni Alloh jannatlari bilan siylasin. Shunda mana shu Golden Bridge stadi ekan. Bu travel kompaniya shunaqa umraga biletlar qilib berishadi. Shular bilan gaplashganimda taklifimni aytdim. Shuni iloji bormi? Buvajonimni qiynalarlar. Shularni bir yerkalariga ortib Ka'bani tavof qilishlariga yordam beradigan yana bir inson bor. Shularni ham aytsam degandim. Taklifimni rad qilishmadi, qilib berishdi. Sizi yelkalariga ortib Ka'bani tavof qilsinlar deb, siz tufayli ularga ham shunaqa ibodatlar nasib qilsin deb Oybek tog'ajon sizga ham oldim. Sizga ham muborak bo'lsin, Alloh chaqirgani rost bo'lsin. Baxtimizga hamisha sog' bo'linglar, kelinglar. Inshaalloh hammamiz birga boramiz endi. Qolganlarga ham kelganimizdan keyin yana mana shunaqa yig'ilishlar qilib, hali mo'ljalimda boshqa insonlar ham bor. Allohim nasib qilsa, ularga ham bir yig'ilish qilib, hammalariga shunaqa tabriklashlik nasib etsin. Labbayka la sharika lak, labbayka innal hamda lak, wal fadlu lak, wal mulku lak, labbayka la sharika lak. ما خاب عبد قد سلك أماله كي يسألك عفوا ورحمة به لو لم ينله ما هلك شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك